go'zallik ramziga oshufta qalblar viloyatimizda ham juda ko'p ularning izlanishlari va sayi harakatlari besamar ketmayapti aksincha xorij davlatlaridan yangi yangi navlar keltirilib namangan iqlim sharoitiga moslashtirilmoqda hozirgi reportajimizda gulsevarlar faoliyati haqida so'z yuritiladi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining namangan viloyatida gulchilikni yanada rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori bir qator imkoniyatlarni yaratdi insonlarni nafosatga mehr muruvvatga un undovchi mana bunday manzara tajribali gulchi gulchilar oilasining to'rtinchi zulolasi obidjon qodirov issiqxonasida yaratilgan chor atrofga taralayotgan turfa gullar iforidan ko'nglingiz bahoriy hislarga to'ladi tabiatning nodir mo'jizalarini parvarishlashning ham gashti o'zgacha nihollar nishoni ko'rsatib kurtak yozganda quvonmay bo'ladimi yurtdoshlarimizning gulga shaydoligi bugun soha rivojida alohida o'rin tutmoqda xorijdan yangi yangi navlarning keltirilishi turlar ko'payishiga xizmat qilyapti o'zaro tajriba almashishlar esa ko'cha xiyobonlarda xonadonlarda o'zgacha manzara yaratmoqda chindan ham gulchilikka berilayotgan e'tibor meni faoliyatimni rivojlantiribdi oldin biz to'rt sotuq uch sotuq issiqxonalarda ishlardik hozirgi paytda yigirma besh sotix issiqxonamiz bor mana bu yerga ko'rib turganingizda gvozika gulini ekkanmiz bu guldastalar uchun namanganda hamma gul do'konlarga yetkazib beryapmiz hozirgi turgan joyimiz o'n besh sotixli gvozika ekilgan issiqxonamiz o'n besh ming dona ekkanmiz yil davomida har bitta ko'chatimiz o'nta o'n ikkitagada on beradi bu yil tuvakta o'stiradigan gullarimiz siklomen glaksina fialka geram filargoniya ham mahroviy atir gullarni olib bu yil juda ko'p ekdik undan tashqari gul bayramiga petuniya yer gullarimiz mavsumiy gullarimizni uch yarim ming dona undirdik haqiqatda bu yil oltmish yillik bayramimiz juda chiroyli o'tkazishga tayyorgarlik ko'ryapmiz viloyatimizda gulchilar assotsiatsiyasi tuzilib xorijiy aloqalar yo'lga qo'yildi bu yo'nalishda ilmiy izlanishlar olib borish va yana bir qator vazifalar bosqichma bosqich amalga oshirilmoqda Navlarni tanlab ko'paytirishda ham gulchilikdagi ilg'or tajribalarga tayanib ish ko'rilyapti gullar olamni bezash bilan birga uni yetishtirayotgan oilalarning turmush farovonligini ham ta'minlaydi go'zallik shaydosining uyqusiz tuni mashaqqatli mehnatlari besamar ketmaydi namanganning an'anaviy gul bayramlari gulchilar uchun alohida ahamiyat kasb etadi nodir o'simliklarni o'stirib betakror manzaralar yaratayotgan ahmadjon mamajonovlar oilasining ham rejalari ulkan yangi gulzorlar tashkil etish gulchilik san'ati va sir asrorlarini o'rganish ilg'or mamlakatlar bilan tajribalar almashish niyatida izlamoqdalar biz yanada kuch quvvat to'plab bu gulxonamizda gullarni navlarini kengaytirdik o'sha paytda yigirma besh xil bo'lsa hozir ellik xil oltmish ot, xil kengaytirdik shulardan hozir mana eng soddasi mana shu seklemon guli mana shu seklemon gulini may oyida sepib urug'ini shuni mana hozir shu darajaga keltirdik endi shuni 7 xil 8 xil tur rangli navlari bor Ya yani undan tashqari begoniya, malachay degan gullar ochildi hozir begonyani o'zi 20-30 xildan oshiq bor gullar inson qalbida ezgu hislar uyg'otib ko'ngillarga beg'uborlik go'zallik hady etadi u vafo sadoqat muhabbat ramzidir ana shu nafosat va go'zallikni his etib bahramand bo'lib yashayotgan insonlar chin ma'noda saodatmandir. gul ijodkorlarga ilhom yoshu qariga yashash salqini beradi dunyoning naqadar azizligini bor husni tarovati nafisligi bilan izohlaydi odamlarni bir biriga mehr oqibatli muruvvatli ochiq ko'ngil bo'lishga undaydi gul bayrami mehr inson qadri diydor ayyomi hamdir namanganning an'anaviy gul bayramlari ana shu jihatlari bilan ham qadrli bo'lib boraveradi gullar bizga hamisha hamroh samimiy tuyg'ular izhori shodiyona kunlarimiz guvohi bo'lgan chechaklar hamisha izozlanadi. atrofga tarilayotgan ifora, husni tarovati kishiga xush kayfiyat ulashadi gullar bizni tabiat bilan uyg'un ekanligimizni yodga soladi